Qachondan? Ertaga. Yo'q, hoziroq. Xullas bolalar, ish yo'q, to'g'ri kelmadinglar. Ey o'rtoq, pul gapiryapti. Ey, qo'ysangchi, ketdik. Sendan zo'ri yo'q o'rtoq, senga ishonaman. Respublikani olmasang rozi emasman. Rahmat. Hormang, chempion. Xullas, bizani jiyan chempion bo'lishi kerak. Hamma narsani iloji bor, bilasiz-u. Besh oling unda, aka. Aytgandim-u, pul gapiryapti. Qo'ysangchi, yana boshladingmi? O'g'lim, oltinchi marotaba kelyapmiz. Berishmadi. Kurakda turmaydigan gaplar gapirishdi. Ammangni oldida ham yuzimiz shuvit bo'ldi, rosa uyaldim. Teng tengi bilan deb bekorga aytmagin ekanda. Aytgandim a. Harakat qilaylik deb. Pul gapiryapti. Yo'q, pul gapirmayapti. Pul baqiryapti. Kuşlar içimden, düşümden uçmuş, yani derinden derinden.